Andijon shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi probatsiya bo'limi nazoratida turgan. Jazoni o'tash davomida qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan 6 nafar ayol shartli ravishda muddatidan avval ozod etildi. Dasturimizni ana shu haqdagi lavha bilan davom ettiramiz. Andijon viloyat probatsiya boshqarmasidagi ushbu zalda bir necha daqiqalardan so'ng sayyor sud o'z ishini boshlaydi. Hatoyiz tushunib yetdingizmi? Xulosatimizmi? O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasi 3-qismining B bandiga asosan o'talmay qolgan axloq tuzatish ishlari jazosini 10 oy yo 10 kun muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilinsin. Ajrimdan norozi taraf 20 sutka ichida Andijon viloyat sudiga shikoyat qilishi mumkinligi tushuntirib o'tilsin. Muddatidan oldin bizi jazoimizdan ozod qilishdi. Lekin boshqa ayollarga ham aytaman, qiyin ekan ayol kishiga. Ayol kishi albatta to'g'ri yo'lda, qonun yo'lida ishlash kerak. Men mana davlat tashkilotida ishladim. Davlatda har bir puli, har bir so'miga e'tiborli bo'lish kerakligini bildim. Yengillashtirib bizni ozod qilganlari uchun juda ham xursand bo'ldim. Avvalo prezidentimizga kattakon minnatdorchilik bildiraman. Insonparvarlik tamoyillari asosida probatsiya hisobida turuvchi ayollardan 6 nafari Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan shartli ravishda jazodan ozod etildi. Bunga sabab o'ziga to'g'ri xulosa chiqarganligi, ish joyidagi ijobiy tavsiyanomalar berilganligi. Agarda shartli ravishda Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan ozod etilgan ayollarimiz qayta jinoyat sodir etilgan taqdirda bularni hozirda shartli ravishda ozod etilgan muddati yangi qilgan jinoyatiga qo'shilib ketishi to'g'risida ham ularga rasman ogohlantirildi. O'ylaymizki, barcha o'tmish xatolari aynan mana shu eshik ortida qoldi va ozod etilgan ayollar qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lib, yangi hayotga, yangi maqsadlar bilan qadam tashlaydi.